Harbiy jarroh Vitaliy Panchenko Lvovdagi harbiy gospitalda ishlaydi. Shu kunlarda u Nyu-Yorkdagi ixtisoslashgan estetik jarrohlik klinikasida amaliyot o'tamoqda. Bugun yuzni rekonstruksiya qilish operatsiyasini o'tkazdik. Bemorning o'ng oyog'idan nervini olib, yuziga ko'chirdik, deydi jarroh. Panchenkoning aytishicha, urush tufayli bunday operatsiyalarga muhtoj bemorlar ko'paydi. 2022 yildan beri murakkab rekonstruktiv operatsiyalarga muhtoj bo'lgan og'ir ahvoldagi ko'plab bemorlar kelyapti, deydi u. Panchenko bilan birga hamkasbi Nikolay Sinyuk ham Nyu-Yorkda amaliyot o'tamoqda. Undan oldin Oklahoma universitetida bo'lishdi. Malaka oshirish uchun. Oklahomada bosh va bo'yin onkologiyasi bo'yicha operatsiya qildik. 12 soatgacha davom etadigan uzoq operatsiyalar, dedi Sinyuk. Loyihani Razm Ukraina Amerika notijorat tashkiloti tashkillashtirdi. Amaliyot birinchi bor Oklahoma universitetida 2023 yilda yo'lga qo'yilgan. Birinchi bo'lib shifokorlarimizga vaqtinchalik litsenziya bergan aynan ular bo'ldi. Jarrohlarimiz operatsiya xonalariga kirib, yordam berish imkoniyatiga ega bo'ldi. O'tgan yili 7 ta stajirovkani moliyalashtirdik. Bu yil ham 7 ta shifokor keldi, deydi tashkilot vakili. Tashkilot amerikalik jarrohlarni ham Ukrainaga yuboryapti. Murakkab operatsiyalarni amalga oshirish uchun. Biz allaqachon Ukrainaga muntazam borishga tayyor bo'lgan bir nechta guruhlar bilan ishlayapmiz. Bular bir martalik tashriflar emas, deydi Shama. Brus Maskovets Ukrainaga borib kelgan jarrohlardan biri. U Panchenko va uning jamoasi bilan birgalikda bir bemorning burnini tikladi. Portlashdan jarohat olgan bemor bor edi. Burnidan ayrilgan. Burun suyagini ushlab turadigan ikkala ko'z bo'shlig'i ham singan edi. Yuzning o'rta qismini rekonstruksiya qildim. Juda murakkab, ko'p bosqichli operatsiya, deydi u. Shu bilan birga Maskovets Ukraina klinikalari uchun mablag' ham to'playdi. Uning aytishicha, allaqachon 400 ming dollar yig'ishga muvaffaq bo'lgan. To'plagan mablag'imizning bir qismi asbob-uskunalar, mikroskoplar, jarrohlik mikroskoplari sotib olish uchun. Ular qimmat turadi, 75-100 ming dollar, deydi u. Panchenko va Sinyuk AQShda tajriba ancha oshganini aytadi. Vatanga qaytganda urush jabrdiydalarga yordam berish uchun yangi ko'nikmalarini ishga solishadi. Irina Salomka, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.